Oy, sabır aldın mı? Ha? Blogerning yangi videosunu ko'rmoqchi misiz? Sabr oling. Bitta savolim bor. Sizlar ham ko'zlaringizni bunday qilganda hech narsa ko'rinmaydimi? Tushundim. Bu hazil bo'lmas ekan. Kesamiz. Men Murat Jurayev deb e'lon qilishdi. Aslida ismim Xol Murod. Xol Murod. Xol Murod. Yoshligimdan ismimni Xol Murod desam, Xolis qayerda deb so'rashardi. Xolim nozik joyda. Qanday tushuntirsam ekan sizlarga? Sizlar prosta o'tirasizlar-ku, men faqat Xolimga o'tiraman. Xol Murod deb qo'yishgan. İsimden, vabşe Xolimni qayerdaligini yakın qarindoshlarim biladi. Xolimni qayerdaligini bilishiga qarab yakın qarindosh yoki uzoq qarindoshligini bilaman. Xotinim bilan birinchi marta uchrashganimizda Xolis qayerda deb so'ragan. To'ydan keyin bilasan deganman. İsimden nolish o'zi yaxshi emas. İsmim Xol Murod. Yaxshi hamki Xolmat emasman. Xolmat bu sirasi bir traktorist odam-ku. To'ylarda xizmat qiladigan odam. Xolmat, baxki. Xol Murod deb nimaga ismi qo'ygansizlar desam, xoling bilan tug'ilgansan deyshgan. Bahonani qarang yana. Xoling bilan tug'ilsang, Xol Murod bo'lgansan. Nor bilan tug'ilsang, Nor Murod bo'lasan ekan. Yaxshi hamki Chevrolet belgisi bilan tug'ilmaganman. Bo'lmasam Chevrolet Murod bo'lardim. Alam qiladigan joyi, Xol Murod degan hech qanaqa buyuk inson o'tmagan. Yani ham alam qiladigan joyi, xolim borligini aytmaganda bilmasdim ham-da. Hayotda unaqa situatsiyalar bo'lmaydi-ku. Nimaga Murod deb e'lon qilishlarini so'radim, chunki men Rossiyada ko'p yurganman. Rossiyada birinchi marta borganimda isming kim deb so'rashsa, ruslar men Xol Murod desam, "Shto?" Murod degan men da bu deganman, chunki ularga qulay bo'lish kerak. Chunki oylik beradigan odamga qanday qulay bo'lsa, shunday yashaysan. Aslida men o'zi bu chiroyli odam qayerdan deb so'rashlaringiz mumkin. Sirdaryodaman, Sirdaryoda tug'ilganman, qishloqdaman. Yoshligimizda tuman markaziga ko'chib o'tganmiz. U yerning nomi Sayxun shaharchasi deb ataladi. Shaharchasi. U yer shunaqa joyki, sen xohlasang, agar kayfiyatingga qarab, sen shahardan yo qishloqdanligingni aytasan. Agar shaharliklar bilan tanishsang, men ham vabshetta shahardanman deysan. Agar qishloqlik bilan uchrashsang, vabshetta men ham shahardanman deysan. Kayfiyatingga qarab aytasan. Men ko'p Rossiyada yurganman. Sen ko'p Rossiyada yursang, O'zbekistonda qanaqa qiyinchiliklar borligi esingdan chiqib qoladi. Keyin O'zbekistonga kelgandan keyin qanday qiyinchiliklar borligini ko'rdim. Yo'llarni ko'rdim. Asfaltsiz yo'llarni ko'rdim. Radarli yo'llarni ko'rdim. Yo'lsiz radarlarni ko'rdim. Sirdaryodan 2 soat kelaman, 2 soatda kelaman Toshkentgacha. Maksimal tezligi 220 bo'lgan mashinada men gazni qo'rqib bosaman. Bu xuddiki siz ovqatni to'yib yeysiz-ku, undan keyin maza qilib sigaret chekaman deysiz-ku. Shunda dadangiz kelib qoladi-ku. Dadangiz jo'natib, endi chekaman deysiz, amakingiz kelib qoladi-ku. Amaki ham ketgandan keyin qo'shni chaqirib qoladi. Hammani jo'natib, endi chekaman deysiz, sigaret sinib qolgan bo'ladi-da. Ko'zoynak taqaman 3 oydan beri. Qanday yarashganmi? Bu mirshakarga o'xshash uchun emas. Wow. Men o'zi bilmasdim ko'zim yaxshi ko'rmasligini. Tasodifan bilib qoldim. Rossiyada yurganimda gipermarketga bordim. U yerda optika magazini bor ekan. Yozilgan tekinga ko'zingizni tekshirib beramiz. Men tekin narsalarni juda yaxshi ko'raman. Sizlar ham yaxshi ko'rasizlarmi? Men avvallari ham sal sezardim, ko'zlarim sal xira bo'lardi. Men o'ylardimki, 30 yoshdan keyin o'zi shunaqa hayot. Xira hayot.
ko'zda problema ekan. Ko'zoynak taqqanimdan keyin endi ancha yaxshi ko'radigan bo'ldim. Birinchi marta ko'zoynakda kelib uyga ayolimga qarasam, yaxshi qiz, tanishaylik. Asosiysi boshqacha gap aytib o'rmaslik. Men shunaqa xotin tanlaganmanmi? Agar 25 yoshda men shunaqa xotin tanlagan bo'lsam, значит, ko'zim davno yaxshi ko'rmas ekan. Keyin yana bir narsa haqida o'yladim. Ko'zoynak taqyapman. Janjal chiqib qolgan payti endi menga hech kim seriozni qaramaydi, chunki ochkariklar hech ham qo'rqinchli ko'rinmaydi, to'g'rimi? To'g'rimi? Men o'yladim, urush chiqqan payti, janjal chiqqan payti juda zo'r harakat bor ularni qo'rqitish uchun. Tipa ochkini ushlab tur. Hozir hammangni yorib tashlayman. To'xta, to'xta. Sizlar ne eshitdingizlar? Bitta-bittadan ki. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Murat Jo'rayev bo'ldi. Juda ko'p narsalar haqida gaplashdik. Kelinglar kattaroq narsalar haqida gaplashamiz. Masalan, quloqim haqida. Kelinglar mavzuni yanada kattalashtiramiz va o'ng quloqim haqida gaplashamiz. Bunisidan 2 santimetrga kattaroq. Lekin men katta bo'lsa ham quloqlarimni yaxshi ko'raman. Chunki har doim qutqargan. Masalan, hozir ham umuman hazilim yo'q, lekin quloqim kulyapsizlar. Quloqi katta bo'lish yaxshi va yomon tomonlari bor. Masalan, yomon tomoni agar kuchliroq shamol bo'lsa, men sekinroq yuraman. Xulas, yaxshi tomoni yaxshi eshitaman. Mashakar aka bilaman, yomon chiqyapman, aytish shart emas. Eshityapman. Bilasizmi, bunday quloq bilan tug'ilish, ayniqsa Xorazmda tug'ilish juda qiyin. Men 8-sentyabr kuni tug'ilganman. Babam 10-sentyabr kuni tug'ilgan. Tushundinglar? 15 yil tug'ilgan kunim 10-sentyabr kuni bo'lgan. Va men 15 yil bobomni bir qismi bo'lsam kerak deb o'ylaganman. Chunki har bir tilakda ko'zingiz ravshan bo'lsin, qo'l-oyog'ingiz chaqqon bo'lsin, boshingiz omon bo'lsin va eng oxirida shohruh ham katta yigit bo'lsin. Da, men katta bo'lish bir ham orzu qilganman. Katta bo'lib o'zim tug'ilgan kunim 8-sentyabrda bo'lishini. Kelinglar ismlar haqida gaplashamiz, agar Mirshakar aka qarshi bo'lmasa. Tushundinglar, g'alati ismlar haqida gaplashamiz. Xulas, xorazmliklar hech qachon ismdan to'g'ri aytmagan. Baxtiyor bo'lsa baqqi deydi. Qahramon bo'lsa qaqqi deydi. Masalan, meni o'zimmi 9 yil sinfdoshlarim shoqqi deb chaqirgan. Meni o'zim ismim bor-da, Shohruh. Ota-onam qo'ygan bu ismni. Men ular hammasi bilan urushganman. Meni ismimni kamsitishgani uchun emas, sinfdoshimiz Shahnozani ham shoq qilib chaqirishgani uchun. Meni ismim Shohruh. Agar to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsangiz, Shohruh. Shohlarni buyuk insonlarning ruhi degan ma'noni beradi-da. Lekin qaysidir beparosat meni ismimni qattiq h bilan yozsa, men Shohshabbaning ruhiga aylanib qolaman. Meni bitta jiyanim bor. Ismi Navoiy. Ta, priyam Navoiy. Alisher Navoiy ham Navoiy bo'lish uchun nimadir qilgan-da. U shunchaki tug'ilgan. Qanday bo'lgan? Amakim Xorazmdan kinayimni Samarqandga olib borgan aylanishga va kinayim Navoiyda tug'ib qo'ygan. Biz yaqinda juda katta ish qildik qarindoshlarimiz bilan. Husayn Bayqaro ham qila olmagan ish qildik. Navoiyni uylantirdik. Navoiyni uylantirdik. Jiyanim o'qishga grant asosida imtihonlarsiz qabul qilinganda Navoiyga. Va o'sha yerda bitta kursdoshini topibdi, shunga uylantirdik. Ismi nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, unaqa emas. Uni ismi Viloyatxon ekan. Nihoyat ular topishdi, Navoiy va Viloyat. Endi O'zbekistonda ikkita Navoiy viloyati bor. Bittasi haqiqiy Navoiy viloyati, bittasi jiyanimning oilasi. Va ular yaqin Toshkentga ko'chib keldi. Butun boshi Navoiy viloyati Toshkentda. Eng alam qiladigani ular bir xonali uyda ijaraga turibdi.
Ben uylamaganman, yaşım 33'te. Uylanmasligim ikkita sababi, yo, uylanmaslik emas. Uylanmaganim ikkita sababi. Birinchisi, men dedim nozik, tanlovda qaysaman juda ham. Ikkinchisi, men tanlagan qizlarni dedi yaxshi emasligi. Bilasizlar, men O'zbekistonda qizlarni bilimli bo'lishi, hayotda qanaqa natijalarga erishish uchun boshqa любой tashkilotdan ko'ra ko'proq ish qilayotgan ekanman. Shoshiga chiqaman, turmushga chiqasmi desa, yo'q, men o'qiyman deydi. Yaqinda bitta uchrashuvga chiqdim, qiz 2004-yil ekan. 14 yosh yoshimizdagi razinchi, onasi bilan chiqdi. Abet payti bo'lgani uchun men ozgina kutib turdim, bolasi ovqatini yeb olguncha. Sutini ichib olgandan keyin butilka dedi. Amakinga borasanmi dedi. Boshda yo, yo dedi. Keman kulganimdan keyin men keldik. Uchrashuvga parkka oldini tanlagandik, parkda aylanib, ozgina attraksionlarda uchirdim, anu vazdushniy vato berdim, bola xursa. Boshda uncha gapimiz qo'shmayotdi, YouTube'da anu Baby Shark qo'yib bergandan keyin. Yaxshi, ancha til topishib oldik. Qaytayotganda xursa, onasini oldiga olib oldimda, rahmat ada deyapti bilmasdan. Keyin ozgina gaplashib turdik, onasi menga qaradi, Abdu, sanmisan deb qoldi. Men hayron bo'ldim, chunki meni Abdu deb aytadiganlar ko'pchilik hayot emas hozir. Ну, чисто вақт нуқтаи назардан, мани ёшлигимда Абду деб чақиришади. Танимай турсам, мен синдошинг Дилафузман деб қолди. Менга яхши бўлди, танлов қабул қилишда, чунки ану гап бор, онасини ко, қизини олдик, а. Шанга йўқ дедим мен. Да. Ану гап бор, уйланганлар борми? Уйланган ё турмуш қўйганлар? Бор. Uylanganlar bo'lsa, anu gap bor, bilsanglar, qancha harakat qilmasan o'zingga o'xshagan uchuy deydi. O'shani utachnit qilmoqchiman. Bu tashqi ko'rinish haqida emas. Tashqi ko'rinish bilan bo'lsa, kim bo'lishi mumkin? Men o'ylab ko'rdim, Oqgul Omonmurod deb to'g'ri kelar ekan. Ko'rganmisizlar? Ko'rmaganlar bo'lsanglar, xuddi shunaqa. Tennischi qiz, faqat raketkasi bor. Oqgul Omonmurod tug'ilgan paytda ota-onasi aytgan bo'lsa kerak, pekko qilamiz degan. Oqgul deb ism qo'yamiz degan. Men o'ylab qoldim, to'yimi oxirida to'yimni tugatishga o'zim potaqa bersam kerak. Chunki hamma aytadi, qani yosh kattalar bormi, qani kim deydi. Ko'p bola o'zingiz ekansiz deydi.